Assalomu alaykum, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. 2008-yilda Avstriyaning Amshtetten shahrida istiqomat qilgan va oddiy elektrik bo'lib ishlagan Yozef Fritzlning ishi butun dunyoni larzaga keltirdi. Boisi bundan chorak asr oldin bu oilada baxtsizlik sodir bo'lgandi. Yozefning 18 yoshli qizi Elizabeth uydan qochib ketgandi. Qizning do'stlari aytgan gaplarga qaraganda, u otasining qo'pol muomalasidan zada bo'lib ketgan va uydan qochishni rejalashtirib yurgan. Mana minoksidil zakaz qiluvdik. Qaracha kimdan? Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Mana hammasi shahar, qishloq joyigacha, o'zimiz joyigacha olib kelib berishdi. Mana akamga rahmat. Bosha zakaz berdi, internetda o'zlaring bilasizlar, har xil narsalar bor, kimyadir ishonish kerak, kimyadir ishonmaslik. Lekin biz avval shu narsani sinab ko'rdik, bu hammasi ishonchli. Tversk oblast, Vishnevolovskiy, Solnichniy degan hammasigacha Aziz Usmonov nomiga o'zimiz nomimizga Sankt-Peterburgdan mana 4-5 kunga keldi. Biroq uning hech qaysi bir tanishi u qayerga g'oyib bo'lib qolganini bilmasdi. Politsiya vakillari ham bu qizni izlab topa olishmadi va vaqt o'tishi bilan bu ish yopilib ketdi. Faqatgina oradan 24 yil vaqt o'tib, shuncha payt Elizabeth o'z uyining yerto'lasida saqlanganligi ma'lum bo'ldi. Ko'p bor eshitgandan ko'ra bir bor ko'rgan yaxshi deyshada. Keling, barchasini o'zingiz tomosha qiling va xulosa chiqaring. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, Yozef qizi 11 yoshni qarshilash hamon uni aldov yo'li bilan nomusiga tegmoqchi bo'lgan. Elizabeth yo'qolib qolishidan 2 oldin Yozef uy yerto'lasining bir qismini o'ziga xos qamoqqa aylantirishni boshlagan. 1984-yilning 29-avgust kuni zolim ota o'z qizini yerto'laga aldab olib kirib, uni o'sha yerga qamab qo'ygan. U yerda esa Elizabeth hayotining aksariyat qismini o'tkazishga majbur bo'ldi. Qiz to'liq Yozefning ixtiyoriga o'tkach, uni ortiq hech nima ushlab tura olmadi. Sadist vaqti-vaqti bilan o'z qizini zo'rlab turdi. Bu yerda o'tkazilgan 24 yil mobaynida Elizabeth hammasi bo'lib 7 bolani dunyoga keltirdi. Uning yana bir o'g'li tug'ruqdan 3 kun o'tib o'sha yerning o'zida nobud bo'ldi. 3 nafar bolani Yozef o'z xotiniga olib bordi. Mutlaqo insoniylik qiyofasini yo'qotgan bu shaxs barchasini go'yo qochib ketgan qizining o'zi ularga bolalarini tashlab ketayotgandek qilib ko'rsatdi. Qolgan 4 nafar bolalar dunyoga kelganlaridan buyon quyosh nurini ko'rmasdan onasi bilan birga yerto'lada istiqomat qilishdi. Mazkur voqea Elizabethni bu yerga qamab qo'yilganidan 24 yil o'tibgina o'z nihoyasiga yetdi. Shunda ham bir necha rasmiy shaxslarning bu vaziyatga shubhali munosabat bildirgan liklari uchun Elizabethning katta qizi Kerstin jiddiy xastalanib qolganidan so'ng Yozef uni shifoxonaga olib borishga majbur bo'ldi. O'shanda qizning yoshi qachonlardir yertolaga qamab qo'yilgan onasining yoshi bilan teng edi. Shifokorlar Kerstinga buyrak yetishmovchiligi tashxisini qo'yishdi va onasining ham ishtiroki shart ekanligini Yozefga yetkazishdi. Go'yo Elizabeth qanaqadir sekta tashkilotlarining birida istiqomat qilayotganligi haqidagi soxta maktub politsiya vakillarida shubha uyg'otdi. Shunda zolim ota o'z qizini yertoladan olib chiqib, uni o'zi bilan shifoxonaga olib ketishdan o'zga chora topa olmadi. Aynan shuni kutib turgan politsiya xodimlari u yerda darhol Yozefni qo'lga oldi va ularni bir-biridan alohida ajratib qo'yishdi. Bundan buyon na o'zi va na uning bolalari ushbu yerto'laga qaytishmasligini politsiya xodimlari ayolga aytishgach, Elizabeth barchasini aytib berishga qaror qildi. O'tkazilgan RC test natijalaridan so'ng bo'lib o'tayotgan barcha voqeaning mazmun-mohiyati politsiya vakillari uchun tushunarli ko'rinish oldi. 73 yoshli elektr muhandisini umrbod qamoq jazosiga mahkum qilishdi va u ayni paytda ruhiy xasta insonlar uchun mo'ljallangan qamoqda o'z jazo muddatini o'tash bilan ovora. U bilan ishlagan politsiya xodimlarining e'tirof etishlariga ko'ra, Yozef Fritzl uchun rahim shafqat tuyg'usi mutlaqo begona bo'lgan. Shu bois u faqat o'zining jirkanch istaklarini qondirish payida yurgan va agar Kerstin xastalanib qolmaganida, balki Elizabeth ham bu maxluqning asiri sifatida butun umr o'sha yerto'lada yashashga mahkum etilgan bo'lardi. E'tibor uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, mana meni aksidildi internetda ko'rib zakaz qilgandik, mana pulni jo'natgandik, 4 kunda yetib keldi. Akalarga katta rahmat, mana hozir olib kelib olib turibman. Rahmat katta. Mana meni aksidildi zakaz qiluvdik. Qaracha kimdan? Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Shahar, qishloq joyigacha, o'zimiz joyigacha olib kelib berishdi. Mana shu akamga